Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semir moqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum. Kiyevga dron hujum qildi. Rossiya kamikadze dronlar bilan Kiyev shahriga, shuningdek Kiyev, Odessa va Xmelnitsiy viloyatlariga hujum qildi. Ukraina harbiy kuchlari Kursk viloyatidan uchirilgan 38-ta drondan 29-tasini urib tushirganini ma'lum qilgan bo'lsa, poytaxt ma'muriyati shahar bo'ylab uchirilgan 10-ta dronning barchasi urib tushirilganini aytgan. Odessa viloyatida esa bitta dron energetika obyektiga zarba bergan, bir kishi jarohatlangan. Kherson viloyatida so'nggi 24 soat ichida Rossiya tomonidan o't ochish oqibatida bir kishi halok bo'ldi, 3 kishi jarohatlandi. Viloyat harbiy boshqarmasi boshlig'i Aleksandr Prokutin so'zlariga ko'ra, snaryadlar viloyatdagi aholi punktlarining turar joylari va Berislavskiy tumanidagi madaniyat uyiga tushgan. O'z navbatda Rossiya mudofaa vazirligi Ukraina uchuvchisiz samolyoti Bryansk viloyatiga hujum qilish urinishi haqida xabar bergan. Belgorod viloyat gubernatori Vyacheslav Gladkov esa kecha mintaqadagi aholi punktlari artilleriya va minomyotlardan 40dan ortiq hujumlar qayd etilgani, shuningdek bir qancha qishloqlarga uchuvchisiz samolyotlardan hujum qilingani haqida yozgan.